2013 yılında işlab çıkarılgan navbatdagi Nexia 2 avtomobilimiz. Dostlar, navbatdagi Nexia 1 avtomobilimiz 2007 yılında işlab çıkarılgan ekan. Narx qancha ekan? 6.5 ekan bor. Kraskasi tozami? Toza. Bo'ldi, yapıyor. Dostlar, navbatdagi Nexia 2 avtomobilimiz 2015 yılında işlab çıkarılgan, qaymoq rangda. Narx qancha ekan? 5.5 ekan bor, ha? 2009 yılında işlab çıkarılgan Nexia 2 avtomobilimiz, Sonus Tramlion. Holatni yaxshilab ko'rsatib o'tamiz. Kraskasi toza. Do'stlar, navbatdagi Nexia 2 avtomobilimiz 2009 yılında ishlab chiqarilgan, holatni yaxshilab ko'rsatib o'taman. Narx qancha aka? 5.5 kami bor. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, sizlar bilan men Umarxon, siz Umarxon Abdullayev kanalini tomosha qilyapsiz. Do'stlar, sizlar bilan yana bir bor ko'rishib turganman, bag'oyat xursandman. O'tgan videorolikda va'da berganimdek, bu galgi videorolikimiz Nexia 1 hamda Nexia 2 avtomashinalarga bag'ishlanadi. Faqat Nexia 1 2 mashina narxlari bo'ladi. Videoga like bosib, kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin do'stlar. Qanunda video rolikni ko'rishga o'tamiz. Do'stlar, navbatdagi Nexia 1 avtomobilimiz 2007 yılda ishlab chiqarilgan ekan. Narx qancha ekan? 6.5 ekan bor. Kraskasi tozami? Toza. Bo'ldi, yapıyor. Motor qismlaridan boshladik. Motor qismlarimiz, Sonus Tramlion, konditsionerlarimiz bor. Akkumulyatorlarimiz yaxshimi aka? Bo'ldi, yapıyor. Polni shunga qilingan mashinamiz. Balonlarimiz yangi holatda, kalpaklar to'xtib qo'yilgan mashinamizga. Ichki salonlarni ko'rsatib qo'yamiz. Oynalarimiz elektronika, oyoqdagida polglarimiz bor. Sidenalarimiz holatda yaxshi holatda turibdi. Torpedo holatlarimiz yaxshi, mashinamiz 74.727 km yurgan. Audio tizimlarimiz ishlaydi. Emulyatorlarimiz bor ekan. Lasetti barlar o'rnatib qo'yilgan mashinamizga. Avtomobil qismlarimiz holatlari ham yaxshi. Oyoqdagida polilarimiz bor do'stlar. Orqa salonimizni ko'rinishi ham yaxshi. Mashinamizga pioner kolonkalar o'rnatib qo'yilgan. Mashinamiz polni shunga qilingan. Metan gazimiz ustalik. Choklarni ko'rsatib qo'yamiz. Mana shu yerda ozgina zanglab qo'ygan joyi bor. E, zapaska holatlarimiz yangi. Aka, variant barter kelishamizmi? Faqat naqdga. Telefon raqamingizni aytib qo'yinglar. 88-li 9 59 59 59. Ushbu telefon raqamiga murojaat qilaverasizlar, yo'lda qilib kelishtirib beradilar. Navbatdagi Nexia 2 avtomobilimiz 2015 yilda ishlab chiqarilgan, qaymoq rangda. Holatni yaxshilab ko'rsatib o'tamiz. Balonlarimiz yangi holatda, kalpaklar to'xtib qo'yilgan mashinamizga. Kraskamiz qanaqa deylik, tog'a? Kapotda 10 kirlo, chap kirlo. 10 kirloda. İçi götmeganmi? Bo'ldi, yapıyor. Bo'ldi, chap kirloda. Mana shu yerda ozmoz bor ekan. Motorlarimiz holatda yaxshi, moya mayda aka. Bo'ldi, akkumulyatorlarimiz holati ham yaxshi. Salonlarni ko'rsatib qo'yamiz. İçki salonlarimiz prostoy salon, oyoqdagida poliglarimiz bor, yangi holatda turibdi. Sidenalarimiz holati ham yangi holatda. Torpedo qismlarimiz holat yaxshi, emulyatorlarimiz bor ekan. Probegimizni ko'rsatib qo'yamiz. 198.210 km yurgan mashinamiz. Orqa salonimizni ko'rinishi, orqa oynalarimizga pardalar to'qib qo'yilgan. Narx qancha ekan? 5.5 kam bor, ha? Bo'ldi. Pardalarimiz do'stlar, oyoqdagida polglarimiz. Old salonimizni ko'rinishi, i avtomobil qismlarining holati yaxshi. Gazimiz nechtalik aka? Gazimizni ko'rsatib qo'yamiz. 100 talik metan gazimiz do'stlar. Zapaskamiz yangi holatda, choklarimiz ham yaxshi holatda turibdi. Kluchimiz bormi? Demokrat? Bo'ldi, beramiz. Variant barter kelishamizmi, tog'a? Faqat naqdgami? Bo'ldi. Telefon raqamingizni aytib qo'yasiz-a?
90'lı. 599. 599. 2996. 2996. Biz rasvot generalni afarmalayna bo'laveradi. Balonlarimiz Cherokee ekan. 2010 yılda ishlab chiqarilgan navbatdagi Nexia 2 avtomobilimiz. Holatda yaxshilab ko'rsatib o'tamiz. Kraskamiz qanaqa deylik, tog'a? 2 yonda etibetida bor. 2 yonda ozmoz bor, ha? Oldi kapot, tomorqa. Bo'ldi, gap yo'q. Xo'p. Kaltaylarimiz yo'q ekan. Motor qismlaridan boshladi ko'rsatishni. Biri 6 obyomlik motorimiz. Konditsionerlarimiz, gidravlikamiz, moya mayda motorimiz. Moya maydimi? Abqatka motor, yangi. Bo'ldi, gap yo'q. Gaz o'rnatilgan ekan. Gazimiz nechtali? 100 tali. Temir gaz. Balonlarimiz o'rta holatda, kalpaylar to'qib qo'yilgan. Ichki salonlarimizni ko'rinishi do'stlar. Oynalarimiz elektronika. U yoqdagi delini o'lim. Svennalarimizga salfarlar to'qib qo'yilibdi. Torpedo holatlarimiz ham yaxshi ekan. Probegimizni ko'rsatib qo'yamiz. 357526 km yurgan mashinamiz. Arshivka qismlarimiz holat ham yaxshi do'stlar. Pultlarimiz bor ekan. Pultimiz ishlaydi. Orta salonimiz, oyoqdagi delini o'lim. Sidenalarimizda holati yaxshi. Arshivka qismlarimiz, kolonkalarimiz bor, ishlaydi. Do'stlar, video registratorlarimiz bor ekan. Hop. Ko'rsatib o'tamiz. Zapaskamiz bor, choklarimiz ozmoz zanglab qopdi. Hop, gazimizni 3 talik metan deyishdi. To'g'a, variant barter kelishamizmi? Sotamiz. Sotamiz, faqat narxga. Bo'ldi, gap yo'q. Mashinamiz umumiy ko'rinishi, mashinamiz yangi holatda turibdi do'stlar. Bez rasvot. Dokumentlarda muammo bo'lmaydimi? Yo'qmi, shey debdi. Generalni afarmalayna bo'laveradi-da? Yo, generalni afarmalayna. Afarmada minganmiz. Bo'ldi. Telefon raqamingizni aytib qo'ying. 365 66 77 66. Nechilik? 91 de. Bo'ldi, gap yo'q. Bozorim bersin, tog'a. Do'stlar, navbatdagi Nexia 2 avtomobilimiz 2009 yilda ishlab chiqarilgan, holatda yaxshilab ko'rsatib o'taman. Narx qancha aka? 5.5 ming kami bor. Motorlaringiz moya mayda? 15 kun bo'ldi, 8 million rasvot qildim. Motori, aha, yangi akkumulyator, 4 ta balon yangi, xadovoy. 8 million rasvot qilib olib chiqdim. Bo'ldi, gap yo'q. Balonlarimiz yangi holatda do'stlar, yangi almashtirib turdi, ko'rib tursizlar. Probegini ko'rsatib o'tamiz ichki salonlari bilan. Oynalarimiz elektronika, oyoqdagi poliglarimiz. Torpedo holatlarimiz yaxshi, chexollar tashlab qo'yilgan, ko'rib turibsizlar. 228 000 km yurgan. Bar Lasetti'niki. Sidenalarimizning holati yaxshi, arshivka qismlarimiz holati ham zo'r. Gazimiz nechtali aka? 90 TL temir balon. Bo'ldi, ochib qo'yasiz. Do'stlar, 90 TL'lik metan gazimiz. Choklarni ko'rsatib qo'yamiz. Kluchimiz, domkratimiz, zapaska balonlarimiz bor. Chokimiz yaxshi hol ekan. Ichki salonlarni ko'rib qo'yamiz. Oyoqdagi poliglarimiz, kolonkalarimiz hammasi yaxshi holatda turibdi. Aka, mashinamizni so'rashdimi? Qancha atrofda bermadingiz? 47 qilishdi. 47 deb bermadingiz-a? Ustiga ozgina yutsa berasizmi? Yo'q, nasib qilsa beraman. Bo'ldi. Telefon raqamingizni aytib qo'ying. 99 lik. Aha. 321. 321. 8806. Bo'ldi, gap yo'q. Do'stlar, mashinamiz yoqqan bo'lsa, telefon qilaverasizlar, yo'lda qilib kelishtirib beradilar, bez rasxod. Bexijolat bu yo'g'i. 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomobilimiz, 10 million. Holatini yaxshilab ko'rsatib o'tamiz. Kraskasi toza.
Bo'ldi, motor sizlardan boshladik. Biz rasxodmi boshlaymiz? Ha, biz rasxod. Bo'ldi, akkumulyatorlarimiz holati yangi. Gidravlikamiz. Ha, gidravlik. Gazimiz ustunovka qilib bo'lgan. 5 konditsioner. Gazimiz nechtali aka? Bu ham 90 tur. Balo holatlarimiz o'rta holatda. Kalpaklar toqib qo'yilgan. Ichki salonlarni ko'rsatib qo'yamiz. Oynalarimiz elektronika, oyoq tagida poliklarimiz. Rulimizga qishqichi xolar toqib bo'lgan, mana ko'rib turibsizlar, chiroyli qilib, sidenalarimiz holati yangi holatda turibdi. Torpedamiz holatlari yaxshi, chexlar taqib bo'lgan. Mashinamiz qancha yurgan aka? Bulisi 380 000 yurgan. 380 000 yurgan. Bo'ldi, gapi. Torpeda holatlarimiz ham yaxshi holatda turibdi. Kraska toza. Kraska toza. Orqa salonlarimiz. Oyoqdagida poliklarimiz turibdi do'stlar, yangi holatda. Kolonkalarimiz bor. Orqa oynalarimizga pardalar taqib bo'lgan. Metan gazimiz 90 talik. Choklarni ko'rsatib qo'yamiz. Zapaskamiz bor. Choklarimiz ozmoz zanglab qopti aka. Ha. Aka, generalni afarmelena bo'laveradimi? Bo'ladi. Telefon raqamingizni aytib qo'ying. 99 99li 321 321 8806 8806. Do'stlar, kraskamiz toza, 5800 kami bor. Telefon qilaverasizlar. Variant barter bormi? Yo'q, pul zarur. Faqat naqdga, bo'ldi. Do'stlar, 2007-yilda ishlab chiqarilgan Nexi 1 oq rangli ko'rsatib o'tamiz holatini. Balolarimiz o'rta holatda ekan, kalpaklar taqib qo'yilgan. Aka, narx qancha aytasiz? 5800. 5800 kam bor. Variantga barterga kelishamizmi? Faqat naqdga. Motorlarimiz moyemaydimi? Akkumulyatorlarimiz holati yaxshimi? Bo'ldi, gap yo'q. Gidravlikamiz. Ichki salonlarga o'tamiz. Oynalarimiz elektronika, super salon. Oyoqdagida poliklarimiz bor, sidenalarimiz kujini ekan do'stlar, emulyatorlarimiz. Torpeda qismlarimiz hammasi yaxshi holatda. Rulimizga yozgi chexollar taqib qo'yilgan, ko'rib turibsizlar. 96808 km yurgan mashinamiz. Audio tizimlarimiz Clarion ishlaydi, ko'rib turibsizlar. Lacetti bar o'rnatib qo'yilgan mashinamizga. Ashirka qismlarimiz holat yaxshi. Ha, oynamiz sinib qopti. Orqa salonga o'tamiz. Oynalarimizga pardalar tortib qo'yilgan do'stlar. Sidenalarimiz kojinli, oyoqdagida poliklarimiz bor. Kenwood kolonkalarimiz. Yo'q, Kenwood emas ekan, Devoniki ekan. Old salonimizning ko'rinishi do'stlar. Hammasi yaxshi holatda. Choq qismlarini ko'rsatib qo'yamiz. Metan gazimiz 100 talik. Choq qismlarimiz holati yaxshi, ozmoz zanglagan joylari bor ekan. Zapaskamiz yangi holatda do'stlar. Kulichimiz, damkratlarimiz bor ekan. Aka, qancha atrofda kelishtirib berasiz? Yaqinroq qilib aytsangiz, xudo xolosa tez sotamiz. Kelishtirib beramiz, qulayroq. Narxi qancha aytgandingiz? 5800. 5800 kam bor. Kraskasi tozami deyman? Top toza. Bo'ldi, gap yo'q. Telefon raqamingizni aytib qo'ying. 94li. 94li. 506. 506. 50-30. 50-30. Do'stlar, ushbu telefon raqamiga murojaat qilaverasizlar, yo'lda qilib kelishtirib beradilar. 5800 kam bor ekan, kraskamiz top toza. Holati yaxshi, rasxodlarimiz yo'q. Aka, dokumentdan muammo bo'lmaydi? Bo'ldi, gap yo'q. 2004-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomobilimiz navbatdagi oq rangda. Hozirgi akamizdan bo'ladi bu mashinamiz ham. Balonlarimiz yangi holatda, kalpaklar toqib qo'yilgan mashinamizga. Motor qismlarini ko'rsatib qo'ysak. Aka, motorlarimiz moyemaydi? Sonstram bilan-a? Bo'ldi. Akkumulyatorlarimiz holati yaxshi. Gidravlikamiz bor, gaz o'rnatilgan. Nechta gazimiz? 100 talik. Ikkalasi ham bir xil ekan-da? Hasan Husan. Orqa tomonda umumiy ko'rinishimiz. Poygachilar mashinasi ko'rsatib, anonday narsalarni o'rnatib tashlashibdi. Kraskamiz qanaqa deylik?
Muşlamız pul keşleydi. Oynalarımız elektronika, oyoq tagida puliklarimiz bor. Torpedo holatlarimiz ham yaxshi. 297974 km yurgan mashinamiz. Mana signallarimiz kerakmidi? Emulyatorlarimiz bor. Har doim deklassetti bor. Ashivka qismlarimiz holati yaxshi. Orqa oynalarimizda pardalarimiz bor. E sidinalarimiz holati yaxshi, do'stlar. Kraskasan qanaqa deylik buni? Eshin tagida mashinalarda. Boshqa joyda yo'qmi? Xo'p. Xo'p aka. Orqa salonimiz, oyoq tagida poliklarimiz bor. Kolonkalarimiz ishlaydimi yo'qmi hozir so'raymiz. Old salonimiz ko'rinishi. Kolonkamiz ishlaydimi aka? Kolonkalarimiz ishlaydi. Ustalik metalimiz do'stlar. Choklarimizni ko'rsatib qo'yamiz. Kluchimiz bor ekan. Hop, zapaskamiz ham bor. Choklarimiz mashinamiz shunga qilinganmi aka? Mashinamiz shunga qilingan. Narx qancha buni? 4800. 4800 kami bor. Bu telefon raqamiga telefon qilish kerakda? Nima deb? Bollarga gap yo'q. Yilda ishlab chiqarilgan mashinamiz 5,5 ming kam bor ekan, 207 ming km yurgan, X2 oq rangda. Holatda yaxshilab ko'rsatib o'tamiz. Motorlarimiz Sonus Tramillion, super konditsionerlarimiz bor. Gaz o'rnatib qo'ygan ekan mashinamizga. Baloqlarimiz yangi holatda, kalpaklar taqib qo'yilgan mashinamizga. Pultlarimiz bor ekan. Aka, kraskamiz qanaqa deylik? Kraskasi ana shu qanotni ichida bor, xolos. Mana shu yerda, krilovda. Boshqa joy toza? Hamma joy. Gap yo'q aka. Aka, variant barter kelishtiramizmi? Faqat naqdga. Bo'ldi. Ichki salonlarimizga o'tamiz. Oyoq tagida poliklarimiz bor ekan. Torpedalarimiz holati yaxshi, ko'rib turibsizlar. Emulyatorlarimiz ham bor ekan, do'stlar. Avshivka qismlarimiz, orqa salonimizning ko'rinishi. Aka, rasxodlarimiz yo'qmi? Hadoylarimiz yaxshimi? Bo'ldi. Nechtalik? Orqa salonlarimiz ko'rinishi. Oyoq tagida poliklarimiz bor ekan. Pioner kolonkalari o'rnatib qo'ygan mashinamizga. Old salonimizning ko'rinishi. Oynamizga pardalar taqib qo'ygan. Orqa tomondan umumiy ko'rinishimiz. Metan gazimiz, kluchlarimiz bor ekan, damkratlarimiz, zapaskamiz ham bor ekan, zanglagan joylarimiz bor chokimizda. Mashina o'zimizning nomimizda. Dehqonchilikmi aka? Ha. Qancha atrofda kelishib qolamiz? Qancha atrofda kelishib? Ha. 5400 ga berib yuboramiz, uzari. 5400 ga. 2014 yili. Rasxodlari yo'q. Bo'ldi aka. Telefon raqamingizni aytib qo'ying. Telefon raqamim 90 857 38 18. Ushbu telefon raqamiga telefon qilaverasizlar. Mashinamiz yoqqan bo'lsa, yo'lda qilib kelishtirib beradilar. 5400 ga berib yuboradilar naqdga. Pul zarur aka. Do'stlar, barchangizga videorolik yoqdi degan umiddaman. Bundan keyingi videoroliklarda qanday mashina narxlar kerak bo'lsa, kommentariyada qoldirishni unutmang.